Bitta assotsiatsiyani o'zi bilan juda katta natija chiqarishgan. Shunchaki qiling bu narsani. Sababi asal sedana ichak faoliyatini zo'r qilib beradi. Endi qarang, jigarda muammo bormi? Ichakda bor muammo. Ya'ni ichak o'rgamchi uyani o'rtasi hisoblanadi. Ichak jigarga beradi, ichak buyrakka beradi, ichak yurakka beradi, ichak o'pkaga beradi. Bular hammasi ichakka borib taqaladi. Ichakda holati yaxshilangan sari qolgan organlar holati yengillashishni boshlaydi. Teridagi nuqsonlar yo'qolishni boshlaydi. Teridagi holatlar yaxshilanishni boshlaydi. Lekin но joyi bor, sizga yoqmaydigan tabiiy narsa bitta ko'taradi. Mana bitta bemor aloqaga chiqyaptida, aytyapti: "Men asal sedanani siz aytdingiz, men qilishni boshladim, keyin to'xtatib qo'ydim. Nimaga? Asal sedani ichgan kuni burnimdan suv oqishni boshladi, to'xtatsam to'xtaydi. Xo'p, menga zarar qildi." Yo'q, bu zarar emas. Eslab qoling, ichakda shamollash bo'lsa, gaymorit kelib chiqadi, angina kelib chiqadi, nafas qisish kasalligi kelib chiqadi. Endi ichakda shamollash chiqayotgan vaqtda, ichakda holati yaxshilanayotgan vaqtda gaymorit suv yiring bo'lib chiqib ketadi, isitma bilan chiqib ketadi, balg'am ko'chadi o'sha paytlarda. Xo'p, burun oqadi, og'izdan balg'am keladi. Bu sizda tozalov jarayoni boshlangani belgisi. Buni to'xtatib qolish uchun gramidin so'rmang, nimadir haliginaqa tabletkalar ichib yo'talni to'xtatishga urinmang. Bu holat o'zi avtomatik tugaydi tozalov tugashi bilan.